Otangalik objush. Ana jumboshlar nima qilyapti? PUBG'mi o'shani o'ynayapti. Hey, nonga yermaklar ya, shu ham o'yinmi? Haqiqiy o'yinlar biz paytlarda bo'lardi. Ana tegdi, tegdi. E, yo, yo, o'layga jelkamdan o'tib ketdi. Tur jo'rasiga jon berdim. Men hop bomba otdim ularga. Ay boshim yorildi, boshim yorildi. Yozaman. Mahkam ushlayman, Botir ulangan joyga sakraydi. Yo, yo, hech narsa qilmadi. Hech narsa qilmadi. Axiy sakri. Voy, yiqilamanmi deb o'ylayapman-da, narini olib kelgin. Bozor bordim. Chag'aldi. Bomba! 500 UC'dan bitta lobbi bosib yubormaymizmi yaqin? Erimonman-da. Bolalar karta o'ynaysizlarmi? Mol qaytar akimdan. Давай. Ich. Voy, og'izda ichding-ku, nega keyin ichding-ku, yaqin? Ya bolalar, qaranglar nimam bor. Ronaldinho. Maradona. Ya Yaya Toure. E qaramanda O'zbekiston terma jamoasi futbolchilarining banklari bor. Voy, Masharipov, Fayzullayev, Shomurodov. Bunaqasi hech qayerda yo'q-ku, qayerdan olding? Voy, uzun bankda may oyida juda katta aksiya boshlanyapti. Voy, yaqin, bittasini ber. Adamgila urushadilar. Bolalar ayamiz sinon javobda kiyimlar billajiymiz. O bolalar mayibka zo'r bo'lyapti, ha? Ya bolalar mollarimiz dumanaga paxtasiga tushibdi, o'ldiradi. Yoshlik sani o'ylamagan kim, ertaklarda so'ylamagan kim.